ketdi qala. Tayyor turinglar. Endi sunnat barcha oxirgi marta voshingni yoqadi. Ishonaveringlar. To'g'rimi sunnat? Ha, vajohatim, vajohatim titratadi butun dunyoni. Ro'yo meni ko'rsa, oq-oq zir-zir qaqraydi. G'ayrat og'am aytgan o'sha gemoroy degan menda rosa bulbul bo'lib, rosa sayraydi. Yaxshi narsa bo'lsa bo'ldi. Yani şimdi bo'ldi, o'yini tugadi, bo'ldi. Ana kirganlarga ayting, indamasa o'zlari chiqib ketsin, Alt F4 qilib, bo'ldi. Men to'xtata olmaydi meni uje endi. Hasan akadan so'rayik bugun gemoroy nima deb tushuntirib beradi. Ye, ana, ishonmagin ustozga, ustoz gemoroy qilar ekanda. Google yozaman az lekin. Google yozaman az Google. Yozing, yozing, bitta yozing.